Orqamdan gapirgan itlarga emas, ularga ishongan qo'ylarga kuldim. Xotin sifat bo'lib olib g'iybatni olar, erkakman deb yana dunyo jar solar. Orqamdan gapirgan itlarga emas, ularga ishongan qo'ylarga kuldim. Xotin sifat bo'lib olib g'iybatni olar, erkakman deb yana dunyo jar solar. Orqamdan gapirgan do'stu dushmanim, begonadan so'rab yurgan siyratim. Aytdilar, pul topib kerilib ketdim, havolanib baland osmon bo'lmadim. Totdim bu hayotning achchiq zahrini, yo'qchilik chog'imda jigar qadrini. Aytayin shu bugun, aytay barini. Havo